Iya bolalar, bugun sizlar bilan o'sha Sayat Gamer o'rtoqlar. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Короче, bugungi yana odatiy challenge. Короче, biz shu Minecraft olamida 100 kun yashab qolamiz o'rtoqlar. Demak, bizning mehmonimiz S7 kapitan. Salomlashib qo'ying, kapitan. Salom barchaga. Короче, to'xtab turinglar. Короче, o'rtoqlar, nima qilamiz? Birinchi daraxt ko'raylik. Давай. Ну, короче, o'rtoqlar, anchadan beri video chiqarmadim, o'zlaring ham bildilaring va aktiv tushib ketdi. Shuning uchun поддержка qolasizlar degan umiddaman, o'rtoqlar. Aktiv ancha pastlab ketgan. Nima qilyapsiz? Yerdan kovlab, yerdan kovlang. Shuncha daraxt bor. Hoppa, короче, bizani birinchi maqsadimiz temir topish или yana nima deyiladi, do'stlar. Hop, biza uy qurishimiz, uy qurmaymiz. Bo'pti, давай. Shuning uchun videoga like bosib, kommentariy yozib qo'yish esdan chiqmasin, o'rtoqlar. Hoppa, ana. Qayerga ketdingiz? Bag'damsiz. Hoppa. O, yerda shaxta bor ekan. Как раз shu shaxtaga hozir temir. O'zi u shaxta ham bilmayman. Hoppa, bitta кирка yasab olsam. Hoppa, shaxta emas ekan bu. Shuni buzib olsak, короче, o'rtoqlar. 13ta bo'ldi, 14ta, 15 va 16ta bo'ldi. Yetadi o'rtoqlar menimcha. Bag'dan voy eshitmay qolgan. Xo'p, bitta bolta, bitta qilich, bitta kirka va bo'ldi, tamom. Sizga nimada yashash kerak emasmi, kapitan? Rost tosh olib boraman. 8 ta toshim bor. Kerakmi? Hoppa, mana ularni to'g'rilab olsak yaxshi bo'lardi. Bo'ladi. Ketdik. Bag'da ketib yuboribdi kapitanbek. Voy bila. Voy bila yag'im. Yo, meyda go'mir ko'rdim. Achchiq tezroq. Billat. Shuni sasab buzatdi o'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Mana uni bosib turibman qo'yiladi. Shu eski Minecraftni bitta joy tashladi. Shu ko'mir joyi tugamay zoti degan narsa. Chiqaveradi-chi. Bilamaydi ham shaxta bor ekan. Hoppa, buzildi. Oho, bu haqiqiy shaxta adashmasam. The fuck. Nima deysiz? Bolta yetarlicha daraxt qo'yilgan. Bo'ladi. Короче, o'rtoqlar, S7 kapitan uncha Minecraft tushunmaydilar. Ko'proq PUBG o'ynaydilar ular. Shuning uchun ular o'zim olib ketdim, ko'raman, majburladim. Videoga tushib bering, tushib bering deb. Masalan, umuman plan yo'q edi videoga tushib berishdi. O'zim olmoqchi edim, no, sherik topildi. Kimdan kim PUBG o'ynamoqchi bo'lsa, kommentariyada IDlarni qoldiringlar. Mana shu S7 kapitan bilan bir gap qo'yib beramiz. Va ko'rib olamiz o'yinni. Hoppa, yana u qarab turinglar hozir. Tugamaydi, qarab turinglar. Ibilla, uyaltirma ber. Ibilla. Ha, mana o'rtoqlar, ko'ryapsizlar? Ibilla. Ibilla o'rtoqlar, hazili. Pastingizdaman men. Mana ko'rdim sizni. Hozir oldingizga chiqyapman. Hozir to'xtab turing. 1 minut o'rtoqlar, hozir sizlarga qaytaman. Короче, to'xtab turing, oldingizga o'tib olayman. Voy bilamcha bu joylar. Voy biling, buna joy voy. De. Opa, parkuristman, nima bilasizlar? Endi shu bloklar sindirib chiqishim qoluvdi-chi. Bitta ombor qurishimiz kerak o'zimizga. Ombor qayerda quramiz? Chetda. Shuni pastiga tushingda shaxta bor ekan. Shaxta. G'or. G'or bor ekan. Shuni pastga tushingda. Shunday quvlab tushing. Sal men tomonroqqa burilsangiz chiqarkan. Mana. Men ungacha mendan ko'mir quvlab turaman. Qarab turinglar bolalar. Umuman tugamay, zerikib ketasizlar. Mana, ko'ryapsizlarmi? Zerikmaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Подписка. Ana to'ppa-to'g'ri. Aytdim, sizlar tugamaydi shaxta deydi dedim. Aldamayman, sizlar ko'ryapsizlar. Tushunma. Sham bor, mana baqaking. Sandiqqa yasab bitta. Keyin sen narsa beraman. Tashlang. Qani? Bosib turing. Ha, bosib tursam. Met to'sib. Met. Farqi yo'q. Metdan, met. Ha, boshqa narsaga o'tib olib turib, mana uni bosib turasiz. Garchi tushuntirib oldik o'rtoqlar. Aytyapman, tushunmaylar. Hoppa, u daraxtlar. Kirka yasab bermayman. Ha, bo'ldi, rashoy. Bir sandiqqa keyin temir kirkalar yozib tashlab tashlang. Siz oldingizga tashlab qo'ydim bitta. Bo'ldi. Bitta yasab beraylik, mayli endi ehson qilib o'rtoqlar. Davay. Avvalo bitta chest yasash kerak, u sanduq bilasizlar o'zlaring. Daraxt bering. Oho, daraxt ko'pligini. Tashlang va qoching. Ya, o'lyapman. Tashlab qoching. Uzoqqa tashlang. O, oppa. Tepaga qaratib tashlasangiz menga keladi, uchadi. Opa, oldim. To'xtang, sizga bitta kirka kelgan. Bot. Mana yana. Mana chest. Opa, kirka berdim-ku sizga. Yanami? Bo'ldi, hozir sandiqqa qo'yaman. 1 2 3 bo'ladi. Mana versdagi oldida. Arkasida. Ha, bo'ldi. Qilich bor, olasiz. Bitta olavering, bilib bo'lmaydi. Bilmayman, bolta bor. Kerak bo'ladi. Temir nima qilamiz? Temir. Oltinni chiqam. Ha, oltin olmosga. Ya buni kovlamang, bu kerak emas menga. Bu gravitda narsa. Kerak emas. Yo'q. Shertmasinda mana betonlar ko'rlang. Sham chiqarib ber. Sham. Hozir temir faqat. Ha, ko'mir temir. Keyin temir deganimda u temirga o'xshash bo'ladi. Ba'zi tosh bu. Esingizdan chiqarmang. Tosh ham bo'laveradi. Ha, tosh ham bo'laveradi. Endi jastak ko'rmangda. Qanaqa degansiz? 64 ta, 64 ta, 64 ta ko'p bormangda, короче. Kerak emasmi? Ha, uncha kerak emas. Uy qurmaymiz o'ja. Ha, bo'ldi, daraxt bilan tosh quraylik unda. Hop, o'zim endi nima qilishim kerak? Temir qanaqa ko'rsatib bersin? Ya temir chiqqan yo'qda, kerak bo'lyapti o'zimga ham. Temir nima kerak bo'ladi? Ustvosh yasaymiz. Buni kirka toshdan bo'lyaptimi? Ha, bu tosh, u kirka. Temir qanaqa chiqadi o'zi? Temir bilmayman, shu shaxtadan chiqsa kerak edi. Versaga ham ikkita ekan, neyning bir. Hoppa, bo'ldi, demak biz ham yurgan yo'lingizni ortib yuramiz. Siz baqa yuring, men baqda yuraman. O'zi yuravering. Men narsa topamiz, короче. Bitta o't bu qo'yam yo'tsam o'zim ko'radim, zo'r kechirasizlar, ajinlar ketdi. Hoppa. Ko'mirda qo'yib bering. Yig'ing yaxshi bo'lar. Faqat shamga ishladimi? Ha, shamga ishlaydi. Yana pechkaga, masalan, temir topsak eritamiz. Go'sht pishiradi. Ha, go'sht pishiradi, to'ppa-to'g'ri ovqat pishirsa bo'ladi. Go'sht deganingizda qornim ochib ketibdi meni. Endi esimga keldi. Bos ya, shu narsani qilib kel. Ha, bo'ldi, хорошо, давай. O'zi kecham tushibdi. Bizda hali ham divan yo'q. Bo'pti, давай. Biz demang, men deng, men bilaman. Men ham yetib olaymi, chiqib olamiz. Ha? Bo'laveradi lekin. Короче, biza men oziq ovqat topishim kerak edi. Va ketdim. Bular narsam qo'yib kelmayapman bola. Voy, biling shu yo'l ham zerikda domochi meni. Yo'llar. Katta. Qo'y topdim. Kirka Kirkada o'ldirsa bo'ladimi? Kirka. Yo'q, ataylab qilich qo'ygandim bolta. Kirkada ikkita o'ldirdi. Yo'q. Qilichdan zo'r ekan. Onang, men qayerdan tushdim men? Desam bag'da ekan, voy durak. Ay, kuni ham ishlashi kerak edi o'sha. Soat butun oladi chiqma. Keyin baqa. Ko'paytirsak bo'lmaydimi? Bolalar eshitma qilmaydi, давай. Endi rozi bo'lasizlar bitta ko'paytirsak. Keyin aka baqa keyinda narsa ko'paytiramiz. Chiqing. Birini ko'ryapman. Ha? Ana sandiq joyimizga o'tingda, sandiqni oldiga narsa ko'paytiramiz. Bitta narsa istaksa ko'pda. Keyin To'g'ri ketyapmanmi? Ha? Pasting keldimmi? Yo'q, ip bilan men bag'da o'tiribman. Chiqaveringda tepaga. Men nikim bo'yicha kengda? Men bitta joyda turgan. Unda tepaga chiqing shundoqqina. Bo'ldi, davay bag'daman men. Sizga yordam mana. Opa, juda katta yordam berib yubordi mana. Chiqing. Men bilan oz tushib ketaman. Ey, billat. Men tushib ketdim, kirkam yo'q meni. Ha? Bitta tashlang, ehson qiling. Bo'ldi ana. Qo'lda sindiryapsizmi? Maydi. Bekish nima keragi bor? Og'zini bekiting bo'ldi. Ha. Menda la yo'q, qo'yavering, bu kerak emas. Battar bo'lgan. Keyin baqa. Narsa ko'paytiramiz. Ideya bor menda. Короче, sandiqqa kiring. Baking. Sandiqqa kiring. Короче, o'sha bitta jun olovmidingiz? Qanday menga qo'yaman? Yo'q, bitta bosasiz. Junni bosasiz. Короче, qarang. Yo'q, uni bosmang. Sandiqda bosasiz, olasiz. Bosasiz, olasiz. Xuddi shunday ishni qilavering. 1 2 3 boshlandi. Qing oing, qing oing. Ko'payadi. Ha? Bo'ldi, yetadi. Qilmay qo'yavering. Ko'ryapsizmi? Yangi bank dedim-da. Xuddi shunday o'rganmaylar kerak bular. O'zizga ko'paymaydi bu. Men qilsam mana shu ko'payib ketadi. Mana endi ko'paya, qarab turing. 9 8 ta bo'ldi. Qolmayapti-yu. Men olyapman, faqat olib turibman. Davay oling, bitta divan yasab oling o'ziga. Ovqatingiz yo'qmi mabodo bir dona? Oling divanga uxlang. O'zim yasab beraman mayli sizga deyman. Uxlamayapti. Endi. Uxlab olaylik o'rtoqlar, короче biza. Turdik mana hammaga ayli tong deb atmaska qilmayman. G'alatim siz aka. PUBG'da bo'lagingiz ko'pingiz. Bu Minecraft. Ko'ngil yotibdi eshikka. Oy, men vaqtim yo'q. Qimmatli vaqtim ajratmayman men. Xo'p, короче, siz qilib turing, ba'di men ko'chaga chiqib kelay. Qancha bo'ldi o'zi? Ha, bo'ldi yetadi. Yana qilavering agar bo'lsa. Xo'p, o'rtoqlar, biz nima qilishim kerak to'g'rirog'i man birorta oziq-ovqat topishim kerak. Обязательно. Xo'p, qayda bo'ladi endi oziq-ovqatlar? Обязательно tashqarida bo'ladi-da, yana qayerda bo'lishi kerak? Baldu ham yo'q-da bog'da, Boshdan bu tomonga chiqma, bu tomonga chiq. Yoqqa o'tliqqa. Qo'ylar bo'lar. Nima yuribdi? Kerak emas, shipildirma. Hoppa, ana bo'ldi. Cho'pinglar kerak, bola olaveramiz o'rtoqlar o'zimiz uchun. Kutishga kerak. Daraxtdan choping birinlar, quruq chiqib ketmasdan. Xo'p, men u tomonda qo'ylar bo'lar. Bo'ldi, hozir men tashqaridaman, ko'chadaman, shaxtada emasman, uyimizda emasman. Qo'ylar qaranglar o'rtoqlar, bittada spam bo'lgan. Qani. A, o'nayning o'l. Hoppa, birinchi bajini o'ldiramiz, to'g'riroq qo'yni. Qayerga ketdi bu mol? Baq aka, ana o'ldi, bo'ldi. Ovqatni ham shunday ko'paytirib yuboraylikmi aka? Teri yotmaymiz. Oppa, bo'ldi, men shaxtaga qaytyapman. Narsa o'ta yetarli. Chunki menga go'sht bor bitta. Menda hammasi olib chiqaman. Qilich, bolta, Nima olib chiqib ketyapsiz? Bitta narsa olib kelaman. A tushuring, daraxtim bor, ko'paytirib yuboramiz, жалко emas aka. Bitta ko'paytiramiz. Tushib ketdi. A bo'ldi, podvalimizga tushib turing. Beton olib turaman. Betonni daraxt ham qo'shsak-chi. Daraxt qo'ygan. Yo'q, atrofiga daraxt qo'shamiz. O'rtalarida tepa beton bo'ladi, atroflari daraxt. Yaxshi chiqadi. Hoppa, qo'yamiz. Nay, nemgire. So'kinganim yo'q, men prosta tilim chiqib ketyapti-da. Hoppa, nima qilyapsiz? To'xtang, men o'tib olay, jonim kam. Hoppa. Jonim ketami? Nima? Jonim ketami? Yo'q, ketmaydi. Prosta urib yuborsangiz. Jonim yarim bo'ldi. Abaqa keyin qorni och. Qorningizni bunday qarab ko'rdingizmi, deyapti. Abaqa keyin unda. Narsa ko'paytirib olaylik. Demak, bizga bitta pechka kerak. O'sha bitta pechkadan ko'paytirib yuboramiz. Mana. Shu bitta steak o'zi yetadi. Ishonasizlarmi do'stlar? Javob beraman. Stak bo'lib ketadi. Javob. Shu bitta steak, stak steak bo'lib ketadi. Tushunganlar tushundi, tushunmaganlar armonda. Aka, nabodo kelmaysizmi? O'zim yeyman, o'zingiz bilasiz. Bitta sandiq ajratib qo'yaman, uni ko'paytiramiz. Bitta daraxt ajratib qo'yaman, buni ham ko'paytiramiz. Demak, yana bitta steak tayyor, buni yeymiz. Bermasdan unga. Uni o'zi topib yesin. Nima men berishim kerak? Ikkita ekan. Bittani yeyman. O'zimdan nechta edi? Hozir bitta bekka qo'ydim, 3 dedim endi. Hozir shunda men bitta bekka qo'ydim, bitta yedim. Yana bitta, shu matematikaga to'g'ri kelmadi. Buni ham bekka qo'yib qo'ysak bo'ladi. Qarcha meni qonim to'ydi, endi nima qilamiz? Prosta kam kutamiz, bo'ldi shu. Hop, bo'ldingizmi, brat? Uy quryapsizmi? Ya. Ovqat yeysizmi nabodo? O'zi bilan bitta tushib ketsangiz o'lasiz lekin. Azna qiling qarang. Texnologiya deng, texnologiya. Biz ham mina qurishim. Hop. Nima dedingiz? Uyimiz atmosfera. Atmosferada, atmosferada. Zo'r bo'ladi, bunday atmosferani ko'rib qilamiz. Yaxshi, atak. Oynadan qilsak-chi uyimiz. Ya'ni tepasini emas. Ha, oyna qilsa bo'ladi-yu. Yasab kelaymi? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Хорошо, давай. Demak, menga yana bitta missiya. Bilag'i deyapman men. O'la. O, ko'rdilarmi bayda? Keyin o'rtoqlar yana bay bo'laman men. Shaxta topuvchi. Olmos, to'g'rog'i. Shaxta demang, o'zbekcha gapiraverib, katta-katta konlar topishni bilaman. Bular qo'yamiz, buni ham qo'yamiz, bitta bolta yetadi, bu cho'pni ham qo'yamiz. Bu teri ham kerak emas, daraxt ham kerak emas, yo'rsak kerak, bu kerak, bu kerak, bitta kirka kerak emas, bu kerak emas. Ko'mir, mayli, buni ham qo'yamiz, bitta lapatka kerak. Ikkita olamiz. 19 minutlik bo'ldi. Bo'ldi. Opa, bitta lapata yasadi. Bolalar, shu demak ketdi o'rtoqlar. Biza oyna ko'laymiz. Toshmi? Oyna toshmi? Men ketdim, uyga bo'pti, siz yaxshi ishlang. O, ko'ryapsizlar, men goatmanda, goat. Nima edi? Goatmidi? Ha, goat. O'shaman, короче. Atmosfera. Davay, kutaman. Opa, 1 2 3 biz ijodni boshladi do'stlar. Soatlab qilamiz. Shuning uchun videoni pauza qilib turaman. Sizlar zerikmasliklaring uchun do'stlar. Bo'ldi, pauza. 19 minut 50 sekund. Bilib. No do'stlar, men yana qaytdim. Короче, oynani ham yig'ib oldik. Oyna deyman, tu. Qumni yig'ib oldik, sand, qumni yig'ib oldik. Короче, mana лопатка ham sinib ketdi вообще-то. Demak, kelar, tugatib olaylik shuni. Jinga qaytamizmi? O'zi hozir sinadi. E, баг, yo. Баг bo'lyapti, o'rtoqlar. O, ana sindi, bo'ldi, ketdik biza. Yetadi. Ikkitagi 11ta. Qanday qo'y? Yaxshimisan, tuzukmisan? Man nima yashayapsan sen meni oldimda? Meni oldimda tirik jon yo'q. Man sen ham o'l. Eh, qotilmani bolalar bilasizlar-ku. Oppa. O, yana bittasi. E, nima qilyapsiz? Oho, uyda ashingiz o'qib yuborsiz-ku. Men olib keldim. Deraza hozir nima qilib qo'yaman? To'g'rirog'i yasab qo'yay. E, bilay. Mol ketdi, mol. Mol. Как раз qondan ochadi. Ha, menga kelsangiz ko'paytiramiz, keyin birga yeymiz. To'g'ri, men qornim to'g'ildi. Siz o'ylayapman men. Shu yo'lda adashtirib yuboryapman. Shu shaxta anchada-da, aka. Shunaqa olsak bo'lmaydimi? Uyimiz yo'q-ku. Nima? O'rtasi yo'q. Bo'pti, qarashu, давай. O'ylab qolmang. Divanni sindiryapman. Mol ekan. Nima? O'sha spawn bo'lgan joyimizda tug'ilasiz. Qayerdan topasiz? Qaranglar, o'rtoqlar, narsa tushishini. Oh, oh. Ayo, kelmagan. Meni kirkam mana. Ketdi. Hop, o'rtoqlar. Demak, kecham bo'ldi-yu, a o'zi. Uxlaymiz, короче. Oppa. Oppa, uxlang. Hop, do'stlar, biz uxlayapmiz, aka, turib video yoqamiz. Ну, короче, do'stlar, video shu joyda tugadi. Videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Ну, do'stlar, birinchi qism tugadi. Ko'rib turganlaringizdek shuncha narsa qildik. Короче, keyingi qismda ko'ramiz, ko'rasizlar to'g'rirog'i nima-nima bo'lishini. Ну, hammaga xayr.